300 ning milliy pichoqlaridan yana zaxiramizga 400 dona keldi. Доставка sini bepul qilib beramiz va bonusiga 300 ning maxsus mini pichog'idan ham qo'shib beramiz. Hunarmandlarimiz tomonidan tayyorlanayotgan o'sha mashhur chust pichoqlariga endi O'zbekistonda istalgan hududidan buyurtma berishingiz mumkin. Pichoqlarimizga o'zimizni milliy bezaklar bezatilgan va chust 2026 sovg'a. Yaqinlaringizga sovg'a qilsangiz ham bo'ladi. Va bezaklariga sher, jirafalar kiritilgan. Hurmatli mijozlar, narxi 147 ming so'm. 147 ming so'm evaziga chustning katta pichog'i, g'ilofi va bonusiga mini pichoq ham qo'shib beriladi. Musofir davlatga sovg'a sifatida olib ketaman degan mijozlarimiz uchun sertifikatini ham qo'shib jo'natamiz. O'zbekiston bo'ylab доставка bepul, mahsulot qo'lingizga tekkandan so'ng to'lovni amalga oshirasiz. Oldindan to'lov yo'q. Заказ bermoqchi bo'lgan mijozlarimiz pastdagi подробный tugmasi ustiga bosing.